salom susanbal ahli bugungi videomiz doimiy videolardan va umuman olganda doimiy formatdan biroz farq qiladi chunki bugungi videoda biz kino san'atidagi va umuman kinematografdagi eng yovuz super qahramonlar yoki anti qahramonlar haqida gaplashamiz zotan biz kinofilmlarni aynan mojaro ya'ni konflikt sabab tomosha qilamiz va aynan antiqahramonlar ya'ni yovuz qahramonlar ushbu mojaroni harakatga keltiruvchi asosiy kuch hisoblanadi aynan shafqatsiz maras, ablah va uyatsiz anti qahramonlar ya'ni yovuz qahramonlarsiz biz kinematografni umuman tasavvur qila olmaymiz xullas yoningizga issiq choy issiq qahva hamda shirinliklarni olib oling chunki biz juda judayam ko'p olamlarga sayohat qilamiz va ushbu olamlardagi anti qahramonlarga duch kelamiz aytib o'tish joizki ushbu o'ntalik ya'ni top o'ntalik nufuzli kino nashrlar asosida tayyorlandi albatta ushbu ro'yxatga men o'z fikrlarim va o'z mulohazalarimdan kelib chiqqan holatda ham ba'zi o'zgartirishlarni kiritdim lekin asosiy pog'onalar ya'ni top uchtalik aynan o'sha yuqorida tilga olingan nufuzli kino nashrlarning reytingi asosida tashkil qilindi o'ninchi o'rin fredi kryuger frederik yoki freddi charlz kryuger kinematografning o'ylab topilgan qotili mudhish manyak freddi kryuger elm ko'chasidagi dahshatlar ужас filmlari turkumining asosiy salbiy qahramoni mazkur образ. ko'plab tanqidchilar tomonidan kult film qahramoni sifatida tan olingan Freddy Krueger ilk bor Wes Cravenning 1984 yilda suratga olingan elm ko'chasidagi dahshatlar filmida yuzi suyaklari va mushaklarigacha kuygan to'q yashil chiziqli qizil sviter hamda jigarrang shlyapa kiygan odam sifatida namoyon bo'ladi qo'rqinchli manyak o'ng qo'lida uchlarida o'tkir metal pichoqlari bor qo'lqopdan foydalanadi freddi kryuger o'z qurbonlarini ularning tushlarida o'ldiradi lekin ba'zida u real dunyoga ham kirib boradi hamda u yerda ham sanoqsiz insonlarning qotiliga aylanadi tushlarda esa kryugerni o'ldirib bo'lmaydi va u shunchaki qayta tirilishi mumkin to'qqizinchi o'rin golum professor jon ronald ruel tolken tomonidan o'ylab topilgan o'rta dunyo yoki o'rta yer olamining bosh salbiy qahramonlaridan biri zotan bu olamni yaxshi bilganlarning ko'pchiligi uni salbiy yoki yovuz qahramon deb ham hisoblamaydi chunki u sovrun sohibi bo'lgan yagona uzukning qurboni hisoblanadi ilk bor golom qahramon sifatida bir yilda chop etilgan hobbit borib qaytish asarida tilga olinadi keyinchalik esa uzuklar hukmdori trilogiyasining bosh qahramonlaridan biriga aylanadi gollum xvat xobbitlar irqiga oid bo'lib daryo bo'yida yashagan qabila vakili bo'lgan bu qabila vakillari suv havzalari va daryo sohillarida yashaganlar asli ism ismi smiagol bo'lgan qahramonimiz uzukni ukasi dea golni o'ldirish orqali qo'lga kiritadi golum laqabi esa unga tomoqdan chiqadigan yoqimsiz yutinish ovozi uchun berilgan shuningdek golum yagona uzukni mening qimmatbahoginam yoki qiymatligim deb erkalab chaqirishi bilan ham tanilgan sakkizinchi o'rin lord voldemort lord voldemort yoki tom marvelo redl juoan roling qalamiga mansub garri potter adabiy turkumining bosh yovuz qahramoni voldemort hokvarts afsungarlar maktabi asoschilaridan biri sanalgan salazar slizeren hamda uning rafiqasi karavella aladerivaning avlodi sanaladi voldemort ekranda gavdalangan eng kuchli afsungarlardan biri aynan u qora jodu yordamida deyarli boqiylikka erishdi hamda afsungarlar olamida juda qo'rqinchli ishlarni amalga oshirdi voldemort magllardan ya'ni aslzoda bo'lmagan sehrgarlardan nafratlangan va oddiy odamlar hamda afsungarlar o'rtasidagi nikohlarni ochiqchasiga qoralagan lekin uning o'zi ham shunday oilalarning birida dunyoga kelganligi hech kimga sir emas masalan u Гарри Поттер ва ўз тарафдорларидан болаликдаги кечмишларини yashirmagan Асл исми Магл отаси шарафига қўйилган. Болалар уйда катта бўлган. Дамблдор айтганидек, меҳр ва муҳаббат нималигини билмаган. 16-17 o'n yetti yoshida o'z otasi va uning oilasini o'ldirgan voldemort darhaqiqat mazkur franshizaning eng ko'zga ko'ringan obrazi sanaladi yettinchi o'rin hans landa shtandartan fyurer hans landa Quentin tarantino tomonidan 2009 yilda suratga olingan englorios basterds filmining bosh antagonisti mazkur obrazni ekranda avstriyalik aktyor kristof Waltz gavdalantirgan va aynan mana shu roli uchun u ko'plab mukofotlarga sazovor bo'lgan tarantinoning ta'kidlashicha landa u o'ylab topgan qahramonlarning eng muvaffaqiyatlisi qolaversa boshida bu rolni leonardo di kaprio ijro etishi reja qilingan edi lekin ko'p o'tmay mazkur rol valtsga nasib etdi 6 o'rin elien yoki boshqacha qilib aytganda begonalar yoki mana bu biz ekranda ko'rib turgan jirkanch mavjudotlar alienlarni ksenomorflar ham deyishadi o'zga sayyoralik bu maxluqlar ilmiy fantastika yo'nalishidagi chujoy va chujoy против хищника loyihalarining bosh qahramonlari sanaladi ular ko'plab adabiy asarlar video o'yinlarning yetakchi obrazlaridir boshqa ilmiy fantastika asarlaridagi o'zga sayyoraliklardan farqli o'laroq ushbu mavjudotlar ongsiz va juda juda agressiv ksenomorflar yo'lidan chiqqan har qanday tirik mavjudotlarni o'ldirishga intilishadi hasharotlarni eslatuvchi bu tur bir urg'ochi tomonidan ko'paytiriladi senomorflar dizayni shvetsariyalik surealist va rassom Hans rudi gigerga tegishli u mazkur mahluqning ilk konsepsiyasini 1976 yilda taqdim etib birinchi film chiqquniga qadar mazkur konseptga qator o'zgartirishlar kiritgan 5 o'rin Thanos marvel kinematografik olami media franshizasining bosh yovuz qahramoni marvel komikslari muxlislari uni devona titan nomi ostida ham yaxshi tanishadi tanas deviant o'laroq titan sayyorasida dunyoga kelgan u sayyoradagi aholi soni yirik fojianing sababi bo'lishi mumkin degan g'oyani ilgari suradi shu sabab tanas sayyora aholisini yarmini qirib tashlashni taklif qiladi lekin unga quloq tutishmaydi va uni titan sayyorasidan quvg'in qilishadi ammo uning bashorati oxir oqibat amalga oshadi va sayyoradagi sivilizatsiya zavol topadi natijada tanis qutqarish uchun qirish g'oyasiga yanada ko'proq ishonishni boshlaydi va galaktikalar aro qo'mondonga aylanib turli sayyoralardagi aholining yarmini o'limga mahkum etadi lekin abadiyat toshlari mavjudligidan xabar topgan tanis birgina barmoq harakati ila borliqdagi muvozanatni o'z g'oyasiga ko'ra tiklashni maqsad qiladi 4 o'rin doktor gannibal lektor gannibal lektor tomas harris tomonidan yaratilgan obraz qizil ajdar qo'zilarning sukti gannibal hamda gannibal yuksalish kabi romanlar bosh qahramoni ilk bor lektor qizil ajdar asari sahifalarida qoil maqom sud psixiatri seriyali qotil va gannibal qiyofasida paydo bo'ladi u kuchli idrok va aqlga sohib psixopat intellekt va aql unga ilmiy doiralardagi kanibalizm esa oddiy odamlar orasidagi mashhurlikni keltirgan 3 o'rin sauron lord sauron yoki shafqatsiz gord haur professor Tolkien adabiy merosining bosh antagonisti va salbiy qahramoni uzoq o'tmishda <át> yaxshilikka xizmat qilishi kerak bo'lgan farishta sifat mayar yovuz morga tarafiga o'tib o'rta dunyoda sanoqsiz qonning to'kilishiga minglab insonlarning taqdiri zavol bo'lishiga g'azab urushi va boshqa ko'plab janglarning sodir bo'lishiga sababchi o'rta dunyo hur xalqlarining birinchi raqamli dushmani yagona uzuk va qudrat uzuklari ixtirotchisi sauron haqida kanalda juda katta batafsil video chiqqan aynan o'sha okay. video orqali hamma narsani ko'ruvchi ko'z ya'ni sauron haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin ikkinchi o'rin joker dc komikslarining eng mashhur antiqahramonlaridan biri va Batmanning azali dushmani joker so'zining o'zi ingliz tilidan hazilkash va xushchaqchaq odam deb tarjima qilinadi Penguin, Harley Quinn, zaharli pechak jumboq va qo'riqchi singari joker ham Batmanning dushmanidir joker binafshar rangli kostyum kiyadi va masqaraboz rekvizitlariga moslashtirilgan qurollarda jang qiladi Jack Nicholson, Heath Ledger, Jared leto va Joaquin Phoenix joker qiyofasini turli davr va turli loyihalarda gavdalantirishgan tabiiyki bu 1989 yildagi Batman, 2008 yildagi qora Ritser, 2016 ming o'n oltinchi yildagi kengaytirilgan dc olami va tabiiyki 2019 yildagi joker filmlarida joker Comics qahramoni sifatida Bill finger bob keyn va Jerry robinson tomonidan yaratilgan Batmanning faqat oddiy jinoyatchilar va mafiya guruhlari bilan jang qilishidan zerikkan mualliflar ushbu noodatiy anti qahramonni no, o'ylab topishga qaror qildilar va nihoyat birinchi o'rin Darth Vader. dartweyder yoki asl ismi eneken skaywaker bo'lgan sobiq jaday jorj lukas tomonidan yaratilgan starwards ya'ni yulduzlar jangi samoviy operasining bosh antagonisti yaxshilik tomonda uzoq yillar xizmat qilgan bu samoviy ritsar oxir oqibat yovuzlik tomonga o'tib butun galaktikani zulmatga cho'ktirgan hamda dunyo bo'ylab totalitar tuzumni o'rnatgan samoviy imperiyaning qo'rquv timsoliga aylanadi shafqatsiz qat'iyatli va ustozi imperator polbatinga so'zsiz itoat etuvchi bu obraz lyuks kayvaker hamda leya argana kabi mashhur qahramonlarning otasi hisoblanadi ko'plab nufuzli kino nashrlari o'z reytinglarida aynan dard weyderni birinchi pog'onalarga joylashtirishgani bejizga emas xo'sh shunaqa gaplar yuqorida ta'kidlaganimdek bu ro'yxat bu top o'ntalik nufuzli kino nashrlar asosida tashkil qilindi va ishonchim komilki sizning ham mening ham ko'plab sevgan anti qahramonlarimiz va salbiy qahramonlarimiz bu ro'yxatga kiritilmadi yoki qolib ketdi lekin biz bu vaziyatni to'g'irlaymiz albatta izohlarda o'z versiyangizni o'z sevgan antiqahramoningizni yozib o'ting bu esa susanbl loyihasi edi fantastik layklar va fantastik izohlarni ayamaysiz degan umiddaman navbatdagi videolarda ko'rishguncha